Qani yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Ye. Keling qani shunda ukolingizni qilib qo'yi. Yo, men mana Ya, bo'ldi endi yosh bolaga o'xshab. Qo'rqurasmi? Qani, tez bo'l mana. Bo'ldi mana, bo'ldi ana. Shunga shuncha vaqtmanmi? Keldingizmi doktor? Yes, siz ham kasalmi? O'zi, men kasal. U meni ko'rgani kelgan. Hamma bilishadi, meni tanimadingmi? Ovozimdan tanimading.